Ayollar erkeklar bilan musobaqalashadigan shahardan tortib, faqatgina bitta odam istiqomat qiladigan, aholi yashaydigan shahargacha. Yer yuzida juda ko'pchilik odam bilmaydigan qiziqarli joylar mavjud. Bu joylarning ba'zilari noodatiy ob-havosi bilan ajralib tursa, yana ba'zilarida o'ziga xos o'zgacha odamlarni uchratish mumkin. Yana ba'zilari esa o'zining tabiati bilan ajralib turadilar. Bugun biz sizlar bilan bularning barchasini ko'rib chiqamiz. Demak, assalomu alaykum, ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosib bizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Va men boshladim. Keling, birinchi videoni qizlar tom ma'noda yigitlar uchun kurashadigan shahardan boshlaymiz. Gap Dongguan shahri haqida ketmoqda. Bu Xitoyning Guangdong provinsiyasida joylashgan. Bu shaharning o'ziga xosligi nimada demoqchimisiz? Gap shundaki, aholisi bor yo'g'i 8 millionni tashkil etadigan Guangdongda ayollar soni erkaklarning soniga qaraganda anchagina ko'proq. Bu yerda bitta yigitga 3ta qiz to'g'ri keladi. Aholining asosiy qismini ayollar tashkil qilishiga qaraydigan bo'lsak, Xitoyga o'xshamay turadigan bunday demografik xususiyat zavodlarni erkaklarga qaraganda ayol larni yollashga harakat qilgani sababli yuzaga kelgan. Amaliyot shuni ko'rsatganki, Xitoyda qizlar ishonchliroq va ishga chidamliroq ekan. Bu yerdagi erkaklar bo'lsa, asosan vaqtinchalik ishlarga joylashadilar. Boshqa vaqtlarda bo'lsa, shahar bo'ylab bekorga sang'ib yurishadi. Dongguandagi yigitlar bo'sh vaqtini asosan qizlar bilan o'tkazishadi. Ko'pchilik yigitlar birdaniga 2ta va hattoki 3ta qiz bilan uchrashishi ham mumkin. Bundan tashqari, bu qizlar bir-biri bilan tanish, dugona yoki qarindosh bo'lishlari ham mumkin. Bunga ular asosan qarshilik qilishmaydi. Axir, oshing halol bo'lsa, ko'chada ish deyishgan. Mahalliy aholining aytishicha, bu yerda qizlar shu qadar ko'pki, yigitlarga ish topishdan ko'ra xotin topish osonroq. Shunday ekan, yigitlar, siz o'zingizga juft qidirayotgan bo'lsangiz va lekin topolmayotgan bo'lsangiz va omadingiz kelmayotgan bo'lsa, unda Dongguanga ko'chib keting. Bu yerdagi qizlar sizni ko'rib boshlari osmonga yetishi aniq. So'nggi oylarda biz o'zimizni izolyatsiya qilish, ijtimoiy masofa saqlash, niqob taqib yurish va shunga o'xshash tushunchalarni boshdan kechirdik. To'g'rimi? Lekin Elsi Eyler ismli mana bu ayol ushbu qoidalarga umuman amal qilmagan bo'lsa kerak. Nimaga deysizmi? Gap shundaki, u Amerikaning Nebraska shtatida joylashgan Manovi deb nomlangan qishloqda yashaydi. Bu qishloqning o'ziga xosligi shundaki, unda birgina Elsi'ning o'zi yashaydi. Umuman olganda, Manovining o'zi AQShda va butun dunyoda eng kam odam istiqomat qiluvchi aholi yashash punkti hisoblanadi. Aholini ro'yxatga olish manbasi bergan ma'lumotga ko'ra, 1930-yilda Manovining aholisi 150 odam bo'lgan. Yillar o'tishi bilan esa odamlar Manovidan boshqa shaharlarga ko'chib keta boshlagan va oxir-oqibat Manovida qari ellilar juftligi qolgan. 2004-yilda oila boshlig'i olamdan ko'z yumgan va bu yerda birgina Elsi'ning o'zi qolgan. Hozirgi kunda u Manovining prokurori, kutubxona direktori va bar boshlig'i hisoblanadi. Sayohatchilar uning bariga kirib turishadi va shaharning yagona bir dona aholisi bilan suhbatlashadilar. Lekin so'nggi yillardagi AQShdagi karantin sababli Elsi biroz zerikib qolgan bo'lishi mumkin. Umid qilamizki, tez orada yangi mehmonlar uni yana xursand qilishadi. Siz ham uni xursand qilish uchun borarmidingiz? Miya Kedzima, biroz oldin niqobli rejim mavzusini ochgandik, to'g'rimi? O'z vaqtida juda ko'pchilik ko'chaga aptechni niqob taqib chiqishga norozi bo'lgan. Go'yoki ular yaxshi nafas olmaganliklarini aytishgan. Balki bu gapni siz ham aytgandirsiz. Yaponiyaning Miya Kedzima oroli aholisi bunday noroziligingizni eshitib, shunchaki kulib qo'ysa kerak. Chunki bu yerning aholisi so'nggi vaqtlarda oddiy niqob emas, balki protivogaz taqib yurishga majbur bo'lmoqda. Ha, hammasi shunday. Miya Kedzima bu Tinch okeanida joylashgan vulqon oroli. U Inzu orollari guruhiga kiradi. Ushbu guruhdagi orollar orasida kattaligi bo'yicha 3-chi o'rinda turadi. Ushbu orol markazida vaqti-vaqti bilan Oyama aktiv vulqoni mavjud. Oxirgi yirik otilish 2000-yillarda sodir bo'lgan. O'shanda bir necha kun mobaynida vulqon atmosferaga 10 ming tonnadan 20 ming tonnagacha oltin gugurt dioksidini chiqargan. Shundan keyin bu yerning aholisi protivogaz taqib yurishga majbur bo'lgan. Shuning uchun nolimaslikni o'rganing. Davom etamiz. Kodinki, bu Hindistonda joylashgan qishloq bo'lib turib, dunyodagi eng ko'p egizaklar shu yerda yashaydi desak ham bo'ladi. Bu yerdagi egizaklar soni odamni hayron qoldiradi. Qishloqda 2000 dan ortiq oila bo'lib, egizaklar 220 juftni tashkil etadi. Bu yerda dunyoga kelayotgan chaqaloqlarning 1000tadan 45tasi egizaklar bo'lib tug'iladi. Ushbu ko'rsatkich Hindistonning boshqa joylardagi ko'rsatkichdan ancha baland.
Masalan, boshqa joylarda 1000 ta chaqaloqqa 6 ta egizak to'g'ri keladi. Bu hammasi rasmiy ma'lumot. Mahalliy vrachning aytishicha, ko'plab oilalar egizaklar tug'ganini aytmaydilar. Shu sababli ko'rsatkich bu aytganimizdan ham yuqori bo'lishi mumkin. Hayderobaddagi hujayra va molekulalar laboratoriyasi, Punadagi odamning o'sishi va rivojlanish markazi olimlari, bundan tashqari mahalliy genetik olimlar Kodinkidagi egizaklarning ovqatlanish odatlarini va irsiyatini o'rgandilar. Lekin bu hududda egizaklar soni bu qadar ko'pligiga yaqqol sabab topa olmadilar. Buning siri hamon yopiqligicha qolmoqda. Bugungi videoda sizga aytmoqchi bo'lgan eng qiziq ma'lumotlarim shular edi. Agar video davomi chiqishini istasangiz, iltimos like bosib qo'ying va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kommentariyada hech bo'lmasa sizga qaysi ma'lumot yoqqanini yozib keting. Bunga erinmang. E'tiboringiz uchun rahmat.